Uyg'onish deyilyapti-ku, uyg'onish debdi katta bir narsa yo'q. Uyg'onish orqali biz o'zimizni hayotimizni ongli tanlov qila olamiz. Agar ongli tanlov qila olmasak, ongsiz bizda nima berilayotgan bo'lsa, oilamiz tarafdan, jamiyat tarafdan, ijtimoiy tarmoqlar, sotsiyet orqali nima berilayotgan bo'lsa, o'sha tanlovda ketishni boshlaymiz. Ular bizga nima bersa, o'shani yeyishni boshlaymiz. Lekin buni biza tanlashimiz mumkin. Agar ongli bo'lsak, sizga bu narsa xizmat qilayotgan bo'lsa, tanlaysiz. Xizmat qilmayotgan bo'lsa, unda yuzimizni o'girish erkinligimiz bor. Agar uyg'onmasangiz, shu erkinlik bizani qo'limizdan olinadi. Ya'ni qaqqa bunaqa qilingan bo'lsa, bizani egarimizni kim boshqarayotgan bo'lsa, egarimizni jamiyat boshqarayotgan bo'lishi mumkin, oila boshqarayotgan bo'lishi mumkin, ijtimoiy tarmoqlar boshqarayotgan bo'lishi mumkin. Agar uyg'onmasak, bizani boshqarishadi. Uyg'onganimizdan keyin bizani erkimiz qo'limizda bo'ladi. Ya'ni ongli bizni tanlov qilishni boshlaymiz. Bu yerda oila senga noto'g'ri narsa beryaptimi, jamiyat noto'g'ri narsa beryaptimi deyishinglar mumkin. To'g'ri bermayotgan ham bo'lishi mumkin. Bizga xizmat qilmayotgan bo'lishi mumkin. Uyg'onganimizdan keyin shu bizga xizmat qilyapti, xizmat qilmayaptini ko'rishni boshlaymiz. Uyg'onganda svetoy bo'lib, guru bo'lib o'tirish emas, ongli tanlov qilishimiz, bizda ishlayotgan programmalarni ko'rishimiz mumkin.